Ishlarimiz davom etmoqda. Bu Cobalt avtomobilimizga 47 talik propan o'rnatib berdik. Kapot osti xizmatlari bilan. Так, reduktorimiz Atika reduktor, Turkiyaniki. Miya управления miz Stack Gofa 800 va Real forsunkalardan foydalanganmiz. Bu Cobalt avtomobilimizga esa 90 talik gaz bilan o'rnatib berdik. Turishiga e'tibor beramiz, akalar. Xo'p, bu avtomobilimizga balon turishlariga e'tibor beramiz, akalar. 47 talik tabletka запаска sini joyiga. Xo'p, tagida шумка lari bilan o'ta chiroyli va go'zal. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekranda nomer qoldirib qo'ydik, akalar, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Bizning manzilimiz Makon avtosalonining yonida, ro'parasida Sof Metan, Sof Metan yonida, akalar, Yevropa Gaz.